Assalomu alaykum aziz muxlislar. Tuya suti astma va gepatit kasalliklariga shifo. Qadimdan hali tibbiyot rivojlanmasdan turib ham dono xalqimiz odamlar orasida keng tarqaladigan yuqumli kasalliklarni davolashda turli tabiiy mahsulotlardan foydalanishgan. Masalan, ovqatdan zaharlanish, teri tanosil kasalliklari, yara chaqalar va oshqozon yallig'lanishida dezinfeksiyalovchi vosita sifatida tuya peshobini qo'llashgan. Shuningdek, peshobi jarohat va yaralarni infeksiyadan xoli qilib, tezda kasallikdan forig' etgan. Odamlar tanasida lohaslik yoki ichaklarida og'riq sezganida, oshqozonni bezovta qilib ko'ngli ayniganida tuya suti va peshobini ichishgan. Ming bir dardga davo vazifasini o'tagan tuya suti va peshobidan arablar haligacha quyidagi holatlarda foydalanishadi. Tish og'rig'i va og'iz bo'shlig'i dardlardan xalos bo'lish uchun og'izni tuya peshobi bilan chayqash lozim. Qorin og'rig'ini, oshqozon va ichak kasalliklarini davolashda, yo'g'on ichakka tushgan infeksiyani yo'q qilishda, astma va nafas olish yo'llari xastaliklarini davolashda foydalanilgan. U bemor organizmidagi qand miqdorini sezilarli darajada kamaytiradi, bolalar suyaklarining shakllanishi va o'sishida yurak muskullarining mustahkamlanishini ta'minlaydi. Sochni yorqin, qalin, uzun va mustahkam qilish, qazg'oq va bitlardan xalos bo'lish uchun ham foydalanilgan. Hali urchimagan yosh tuya peshobidan tumovga qarshi davo sifatida ham foydalanish mumkin. Jigar kattalashishi va yiringli yaralarga qarshi, tana bo'ylab toshgan turli yaralardan forig' etadi. Ko'z shamollaganida sahroda o'tlab yurgan yosh urg'ochi tuyaning peshobi bilan ko'zlarni yuvish eng yaxshi davodir. Aloe va yosh urg'ochi tuyaning peshobidan tayyorlangan qorishma yara hamda jarohatlarga surtilsa, jarohatdan asar ham qolmaydi. Odam badani va boshiga chiqqan chipqon hamda yaralarni davolaydi. Tuya peshobiga asal qo'shib bezgak tutgan bemorga ichirilsa foyda beradi. Allergik holatlarda va shamollaganda tuya peshobini chuqur nafas olib hidlash juda foydali. Bunda sitrusli o'simliklar oldida o'tlab yurgan tuyalar peshobini tanlash ayni muddaodir. Mana azizlar, tuya sutining shifobaxsh xususiyatlari haqida bilib oldingiz. Kanalimizga a'zo bo'ling, like bosing va izoh qoldiring.